Assalomu alaykum azizlar. Bugun yana ulitkalar to'g'risida gaplashamiz sizlar bilan. Bugun bir yangicha usul o'ylab topdim. Ulitkalar boqib yurib shu narsani bildimki, azgina o'zim o'ylab topdim shuni. Xo'sh, ulitkalarni to'rfini noodatiy ravishda boshqacha qilib qo'yamiz anaqaga. Bu birinchidan konteyner ichini yomon qilib tashlamaydi. Keyin anaqasi ham to'rfi ham jamchalik xol bo'lib ketmaydi i konteynerni tez-tez yuvib tozalab turishimizga oson bo'ladi. Bu usulni bilmayman kimlardir qilganmi, qilmaganmi, uni sen bilmadimmi? Lekin men o'shani qilib ko'rganman. Qani eksperiment bu. Bu ham bir life hack desa ham bo'ladi. Xo'sh. Kuzatishda davom etinglar. Sizlarga oldinma ketin sekin ko'rsataman. Shu videolarim yoqayotgan bo'lsa, ana qisi bitta like bosib, podpisatsiya bo'lib qo'yishni unutmanglar. Sizlarni shu like-inglar, azgina kommentariyalar bizani kanalimizning rivojlanishiga yordam berar ekan. Shuning uchun unutmanglar, bitta like sizlarga aylansin, xudo xolisa. Ketdik, qani boshladik, bo'lmasa ko'ramiz. Bizga kerak bo'ladi maxsus maminga o'xshagan bir idish, mana bu maxsus idishimiz teshuvchalardan iborat, teshuvli. To'rf bundan tushib ketmaydi, ushlab qoladi. Hamma yoqni rasvo qilmaydi. Endi buni yerga qo'yib qo'ysak, kuzatuvlarimda shuni ma'lum qildim, bo'ldiki, ma'lum bo'ldiki shu yerga yopishib qolsa baribir tegdan nam o'tirar ekan, o'shaning uchun unga oyoqchalar yasaymiz. Oyoqchalarni mana bunaqa probkalardan yasaymiz. Probkalarni ikkita teshib olib, bo'ladigan qilib. Teshdik. Ikkitasi tayyor. Probkalarimizni teshib oldik. Endi bularni o'rnatishga kirishamiz. Mana endi bu probkalarimizni menga o'xshagan zanglamaydigan maxsus simda bog'lab olamiz. Bularni bog'lab chiqamiz. Mana zanglamaydigan bo'lishi kerak. Nihoyatda shunga e'tibor berishingiz kerak. Ulitkalarimizni o'zligini yaxshi his qilishligi kerak. Mana tegidan o'tkazib boylab qo'yamiz. Ichini ham ko'rsanglar bo'ladi. Endi bu ulitkalar juda aktivni bo'lgani uchun bularni surib ketishadi. O'shaning uchun boylab qo'yish kerak. Shunday qo'yib qo'ysanglar bo'lmaydi. Bular yo'qdan bu yoqqa yurishganligida bularni rasvo qilib tashlashadi. O'tkazib olamiz. Mana ko'rganingizdek to'rtta burchagiga to'rtta anaqani burasak probkani zo'r bo'ladi.
Oxirgisi mana nemni qizib olamiz. Chiroyli qilib. Ya'ni yopishtirish misol uchun buni yopishtirish yo'lini ham qilsa bo'ladi. U yopishtirganingizda endi bilib bo'lmaydi. Kli har holda ximiyadan chiqarilgan ximichiskiy shuning uchun ulitkalarga nojoiz ta'sir ko'rsatib qo'ymasin degan maqsadda biz undan foydalanmadik. Nazardan shunchaki sim bilan bog'lab qo'ydik. Endi bu sim ham ekologik toza sim, medniy sim, keyin zanglamaydi, hech qanaqa ulitkalarga ham ziyoni yo'q. Mana do'stlar, to'rtta oyoq qo'yib oldik. Endi bularni mana joylaymiz mana bunaqani ichiga. Endi bizga bu uchga bo'linganligi uchun buni iloji bo'lsa mana dovonlarini olib tashlaymiz hozir. O'shanda yaxshiroq bo'ladi degan umiddaman. Bismillah. Mana do'stlar, maxsus idishimiz tayyor bo'ldi. Mana olib tashladik o'rtadagi peregorodkalarini. Pullarni olib tashlaymiz. Tayyor. Endi o'sha qilmaydi endi bizga, xudo xohlasa bemalol ishlatamiz. Mana do'stlar, oydek bo'ldi. Bunaqalarni olib tashlaymiz. Keyinchalik kerak. Tiyib qolishi mumkin ketiga. Ana endi buni joyiga qo'yib olamiz. Shundoq qo'yib. Ikkilatib bitta joyda o'tiring. Bosh og'rib ketmasin odamlar. Ana endi to'rfimizdan shuni sotib chiqamiz. Ana. To'rfimizdan sotib oldik. Ana endi buni ustida bemalol sayr sayohat qilib yuraverishadi. Mana bu bunaqa qiladiganimiz. Yana qo'yib qo'yamiz. Bunga kalsiy semesi to'ldirib qo'yamiz mana. Mashtdan kelib kalsiy semeslarni yeb yana dalshi yuraverishadi. Porximiz tayyor. Tugalgan suvga qo'ydik. Ana. Kalsiy semesimiz tayyor, to'rfimiz tayyor. Endi iceberg karamidan bularga azroq beramiz. Iceberg karamini bilasizlar, rasa bularni yaxshi ko'radigan ovqatligi. Jonliga kirib yeb olishadi. Hammasini ochib yuboraman. Yaproqlardan olib olib tursak. Jab ko'mko ekan o'zi ham. Boshqa choramiz yo'q. Bo'la. Qo'yanni o'rab maxsus xaladinniga solib qo'yamiz. Qo'yanni o'rab. Ana bu o'zining xususiyatini yo'qotmay turaveradi xaladinnimizda. Karomlarni hozirroq yuboramiz. Ana
Yani şimdi bittesini yevarış günce. Bu Cahara yem bir koyduk. Hani yeni keliyle. Bu balelerini. Çomutup. Caylıyı caylıyımız. Suunu mazza yaş koruşardı, mazza kılışardı suda. Böyle. Soğuk gitmesi gerekiyor. Suumuz. Ya soğuktan geç gerekmez. Priyat ne bu hoş bu sır. Hatta yine olup kaldın ki. Maşin çözüktü. Bu benim lambarı. Maşin çözüktü. Evet, kendiniz gün sep paramız. Kendisi simestan. Hani olg'a ovqatga. Uzun ustiga o'zi chiqib ketdi. Hani nana. Okay. Qo'ysak. Dostlar. Çıraylı ülke. Suyun içişinde yaş koyalı bile. Ben de. En katta ulitkamiz mana shu. Chiroyli. Qani osh bo'lsin. Olinglar, olinglar, olinglar. Olishib o'tiringlar. Qonnaligi to'q, shuncha yo'lda ovqatga qarashmayapti. Bir tepalana aylanib tushgandan keyin qonnaligi ochgandan keyin yishadi yana. Biz endi bular bilan xayrlashib boqamiz. Do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, ulitkalarni ovqatlantirib, teriligi to'rf turadigan joylarini to'g'rilab, yopib qo'ydik. Mana endi bular mazza qilib o'tda yashashadi. Ko'ramiz, qani kuzatamiz. Bu eksperimentimiz qanaqa bo'lar ekan? Izohlarda qoldiringlar, kommentariyalarda. Bu usul yaraydimi, yaramaydimi? Plus va minus tomonlarini aytib o'tinglar.
kutib qolaman. Oldindan rahmat. Sog' va salomat bo'linglar. Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan yana bir video qilib sizlar bilan bir gaplashamiz. Xudo xolisa endigi safargi videomizni kichkintay ulutkalarimizga bag'ishlanadi, do'stlar. Mana o'tgan qismlarda ko'rgansizlar bu ulutkalarimizni ochib chiqqan paytini, ochib chiqqan jarayonlarni ko'rsatganmiz oldingi safarda. Mana endi bu ulutkalarni ancha-muncha katta bo'lib qolganini ham bir ko'rsataman. Ko'rib baho berasizlar degan umiddaman. Shuni ochamiz. Bismillahir rahmanir rahim. Mana ulitkalar afu qorishibdi hamayoni. Johorini qirg'in qiyomat qilib tashlashibdi bular. Endi johorini sinasin olib. Ulitkalarni pastga tushiramiz. Tushdi. Mazaqi yeyishayotgan ekan, endi bir pas yemay turishadi endi. Mana do'stlar. Ulitkalar ham ancha katta bo'lib qolishdi. Ular yaqinda ochib chiqqan, bilsanglar, bir oy bo'ldi. Esinglarda bo'lsa, bir oydan oldin. Ulitkalarni qo'yuvdik. Ana. Mas tushdim Abdumo'm, qarachi. Ko'zing o'tkirasan. Bu xom jahori bilib qo'yinglar. Ulitkalar xom jahori yeydi, pishganini yemaydi. So'raydiganlar bo'ladi hali orada. Qanaqa jahoridir? Aytib o'tmayman. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, hamma narsasini bilasizlar. Usullarini. Xo'sh. Mana endi ulitkalarni chiqaramiz. Oldingi qismlarda katta ulitkalarimizni torf idishini ko'rsatib o'tdim. Mana bunda ham bundan oldinroq qilgan edim buni. Oldinroq qilgan edim. Ancha yaxshi eksperimentimiz. Yaxshi bo'lgani uchun kattalarni ham shunaqa qilib qo'yishga qaror qildim. Mana hozir endi mana qo'yib turamiz mana taki. Sofdiyu. Afuk bu pechkan shuning uchun ularni tozalab qo'yishga qaror qildik. Turamiz. Kalsiy smesi mamnaqa beryapman. Bu usulni Feruza singlimdan o'rgandim. Sabzini ham rosa yaxshi ko'rishadi. Lutkalar bilib qo'yinglar. Yeb tashlashgan. Bularni qoldik. Bittadan olamiz. Thank you.
Mana dostlar, qolmadi ichida hech kim. Endi buni yaxshilab yuvamiz. Kanalda oyda qovallik mana. Endi qo'yib qo'yamiz ichiga qaytarib, mana. Osongina, udobnigina. Yo'q. Qaysi messiz ishini ham qo'yib qo'yamiz. Pastga. Ma'lumot uchun bu kichkina unitkalarni cho'miltir shart emas. Nega desangiz, apasini bo'ladi, oqib ketib qolishi mumkin. Ulilardan chiqib. Ya'ni cho'miltirmaganingizlar ham ma'qul. Ularni o'zi inini o'zini tozalab turganingizdan o'zi yetadi. Torfini o'zi vaqti kelganda almashtirib tashlaysizlar. Yangi torf sotib qo'yasizlar. Hali keyinchalik ishlatib bo'lingan torflarni qanaqa qilib yana qaytadan ishlatish mumkinligini shunaqa anaqalarini ham videolarini ham qilamiz. Xudo xolasa ko'rasizlar. Uval bo'lmaydi, shunda torfni ham qaytadan ishlatsa bo'ladi. Faqat termik obrabotkadan o'tkazishimiz kerak. Uni yana bitta abdenni video qilamiz, xudo xolasa. Mana buni qamzan qo'ydik. Hozirga kalsiyni stansiyaga qo'yamiz bularga ham. Ana. Bu kichkina ulitkalarimiz ana ishtahasi. Ochiqligi uchun, baqvatligi uchun bularga yana sal ko'proq beramiz. Bunaqasiga ham bitta qo'yib qo'yamiz. Yeb olishadi. Ja bu kichkinalarni ishtahasi bunaqa ochiq. O'zligi ham ko'pda, shuning uchun ham. Mana. Mana yopdik. Do'stlarim, mana shu videolarimizni ko'rib, like bosib, qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun katta rahmat. Bizani shu ojizona qilayotgan xizmatlarimizni, mehnatlarimizni qadrlab, likelar bosyapsizlar, kommentariyalar bosyapsizlar. Alloh rozi bo'lsin sizlardan hammangizdan. Mana qo'ldan kelgancha biz ham shu bilganlarimizni o'rtoqlashyapmiz. Bilmaganimizni kommentariyalarda kutib qolamiz sizlardan. Bizga balkim bizlardan ham yaxshi ulitkani parvarishlaydigan, boqadiganlar bordir. Shular ustozlik qilinglar, bizga bir yo'l-yo'lovlar, maslahatlar beringlar. Qolamiz. Oldindan kattakon rahmat. Ko'rishguncha xayr. Endi keyingi videolarda uchrashguncha. Sog' va salomat bo'linglar, omon bo'linglar.